Qish boshlanishiga sondiqlaringda hamma pulni olib keldingmi deyman. Birgacha E, bular. Uydagilarning yeb ichishiga 3-4 so'm qoldimi? Yaqalay yalang'oyoq. Bashala обед ga sushi yemaymizmi? Стейк с грибами yeya qolaylik. Okeli, anorli sousi bilan барбекю variantlik. E, iskanlamanglar, bu turishda yotoqxonaga beradigan pulni 3 kunda ishlatib qo'yasizlar. Qo'yag'anglar. Tinchgina mana institut bufetchasida обед chan qilib qo'yag'ay. Посуда. Ribal qoshim, sizga обед olib keluvdim. Deyla, birinchi kurslarga такой qizlar kelib. Endi sen bilan oramiz ochiq. Voy, buni tuzi basu. Okey, ikkita засос balig'idan ham bering. E, bir yashik Jack Daniels ham qo'shing. Yotoqxona puli ketdi. Quturdi-ku bular. Okalar, endi diskotekaga boramiz. Ey, qo'pollamanglar, hozir kontrakt pulini ham ishlatib berasizlar, ey. Hammangni sotib olaman. O, och qoringa non bilan tomat sariyog'day ketadi. Dilya, yeyishga bir kosagina ovqat ber. Ha, jiyan, 1-oktyabr kuni profida qabul tugaydi. 10 foizgina.